3.318.000 bugünkü günde Qashqadaryomuz aholi soni. Shunda mehnatga layoqatli iqtisodiy faol aholimiz 1.364.500 kishidan iborat. Ishga joylashishga muhtoj shaxslarimiz, ya'niki ishsiz fuqarolarimiz bugungi kunda 154.900 kishidan iborat. Bu hozirgi kunda 11.4% tashkil qiladi. Ya'niki bu rasmiy sektorda 462.000, norasmiy sektorda 746.000 kishini tashkil qiladi va xorijga ishlash uchun chiqib ketganlar bugungi kunda 167.300 kishini tashkil qiladi. Bu yana bitta shu o'rinda bir narsani aytib o'tmoqchiman. Bu ko'rsatkichlar, 2020-yilning boshida 9.1% ni tashkil qilgan edi, ya'ni ishsizlik darajamiz. Bu pandemiya davrida bilsalaringiz, o'tgan yil shu mart oyidan boshlab aprel-may oylariga kelib eng yuqoriga chiqqan paytlarda migrantlarimiz qaytib keldi, bozorlarimiz yopildi yoki ish o'rinlari yo'qolganini hisobga 13.4%gacha chiqib ketdi bu ishsizlik darajasi. Undan keyin yana mana davlatimiz tomonidan mana shu pandemiya sababli nimalari sal yumshagandan keyin o'z ishlash joyiga qaytdi va hozirgi kunda aytib o'tganimdek 11.4% ni tashkil qiladi. Pandemiya davrida vaqtincha ishini yo'qotgan mehnat migrantlari va ishsiz fuqarolarning 35.600 nafari mavsumiy jamoat ishlariga jalb qilindi. Bu yil viloyatimizdan 11.600 nafar fuqarolarni tashkillashtirilgan mehnat migratsiyasi yo'li bilan asosan Rossiya, Qozog'iston va boshqa davlatlarga ishlash uchun jo'natiladi va jo'natilgan mehnat migrantlarining qonuniy huquqlarini himoya qilish bo'yicha barcha choralar ko'rildi. Ya'niki davlatimiz tomonidan quruq ishga jo'natib qo'yib ketdi deyilmayapti hozir. Mana shu qaror bilan, prezidentimiz farmoni bilan aynan o'sha joyda ham kim bilan ishlayotganligi, huquqlari himoya qilinganligi bo'yicha juda qattiq chora-tadbirlar belgilangan va viloyat hokimimiz va mana tashqi mehnat migratsiyasi masalalari bo'yicha viloyat hokimining yordamchisi bu masala bilan mas'ul va o'sha joyda ishga marhamat muallim markazi o'quvchilar kasb va til o'rgatish ketiladi. Ish haqi va mehnat sharoitining kafolatlanganligi o'rganiladi. Vakolatxonalardan yordam olish bo'yicha aniq xizmatlar ko'rsatiladi. Odam 164.000dan 67.000dan ortiqroq fuqarolarimiz chet davlatlarda mehnat faoliyatini olib kelishmoqda. Asosiy qismi bilan Rossiyadan 70%dan yuqorisi, qolganlari Qozog'iston va 6-7% Turkiya va Arabiston davlatlaridan. I Koreya davlatida hozirgi kunda chiqib ketgan 167 ming fuqarolarimizdan 21.700dan ziyodroqi ayollar tashkil qiladi.